Assalomu alaykum qadirdonlar, jigarlarim. Mana yangi trak. Xudo xolisa 2022 2 avgust. Xudo xolisa mana yangi, xudo xolisa olindi. Sevgilar, qadirdonlar. Moyda. Yangi. Brand new. Yaltalab turibdi, xudo xolisa. To'rtta kalit, ikkita pult. Ketish, joylari puli. Shkaplar. Xolodilnik. Ko'rdinglarmi qadirdonlar? Mehr berilgandek chiroyli qilingan. Mana bu yerda mana bemalol mikrovelda qo'yib qo'ysa bo'ladi. Xolisamiz ko'ngildagidek.